Zon ziki. Bu qanaqa nom? Nima nima bu? Unutmayapti bu. Asad suv bering brat serozdan. Og'zini bayoq qo'yib o'tdi. Ketib ketdi. Oy! Assalomu alaykum. Qo'rqanni oyog'i sinsa. Anaqa yosh lab achib otdi prem. Nice. Rahmat. Dami gospodar, hammaga assalomu alaykum. Bugun yana bir bor Sardor Go kanalida shirin, sho'r, achchiq deb nomlangan ko'rsatuvimizning ikkinchi qismi va bugungi mehmonlarimiz hammamizni sevgan Komol Qahhorov hozirda YouTube platformasida o'ziga xos kontent loyotdi va Instagramda Viner blogger. Assalomu alaykum. Ikkinchi blogerimiz bu Azil Chuk Vines. U juda jiddiy bolalardan va jiddiyligi bilan nima edi muqaddas 15 sutka qamalib chiqqan. Короче, muqaddam sudlangan. Muqaddam sudlangan, anundan. Yesil smart notlari, yesnob qala. Xullas, bolalar, bir insonni ko'rganmisizlar yo'mi bilmayman. Xullas, bizda mana bu qutichani ichida 3ta qog'oz bor va bu har birida achchiq, sho'r va shirin deb yozilgan. Kimga qaysi qog'oz tushsa, xuddi shunaqa mahsulot olib kelinadi va o'sha mahsulotni yeyishiga to'g'ri keladi. Okay, let's go. Eng qizig'i shundaki, buni ichida nima yozilganini, qaysi biri kimga qaraqa tushishini va o'zimni ham nima tushishini bilmayman. Bolalar o'zi nima deganini aralashtirib, tashlashga. Sen kim bilsaligi? Donuz qo'yib qo'yamiz. Okay. Davlat. Yutgan birinchi tanlaydi. Tayyormisizlar? Ha. Zon ziki. Yana. Zon ziki. Men birinchi tanlayman. Komol Qahhorov demak bizda birinchi tanlaydi. Qani, op mana. Xullas, men achchiqga yo'qman, to'g'risini aytaman. Shirin narsa yuraman lekin bo'lsa. Mana achchiqsang. Assalomu alaykum. Achchiqga yo'q, Komolga achchiqi. Hurmatli Sardorko YouTube kanaliga. Zo'r achchiq beraman mana shu Komolga. Tik. Shirin. Yo'q, menimcha shor. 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 Yaxshi. Menga nima tushdi deb o'ylaysiz? Nima bo'lgan? Nima tushdi ekan? Achchiqmikan, shormikan, shirinmikan? Menimcha achchiq bo'lsa kerak. Shirin. Shirin ekan. Voy. Azimmi? Shirin bo'ldi. Jiddiyligiga shirin narsa ekan. Xullas, bola tayyormisizlar? Komol sizga sabr. Na, yo'q, men tayyormas. O'zimga ham sabr. Olib kelamiz ovqatlarni. Bola ochamiz. Aha, ketdi. Voy, oy, krasni ikra nima deyapti? Bu qanaqa nom? Bu nima bu? Ha, bu aytgancha o'zim tanlaganman. Bu shirin protein. Baton, proteinli baton. Tushundingmi? Aptekada sotiladi. Sotiladimi? Takoy, baxmas. Men bilaman-a? Bu nima derdi? Qalampir, quritilgan variant. Bundan ko'p yo'lmaysiz, buni o'zim bilaman. Quritilgan, garbi. Shuning uchun mashinaga sop. Mana bu yaxshi narsa lekin. Ko'tarib, bu yetadi o'shani o'zi. 35 millisini olsinglar. Kim birinchi boshlaydi? Bu kam ekan. Yo'q, bu kam. Yo'q, bu bashi chi siz qilmaysiz, bari bu. Nima, bu kerak? Go, qalam gaplashib o'tiraman. Qalam bir maydalanganmi bu shunda? Da, qalam bir maydalangan. Quritilgan. Tayyormisiz, Komol? Yo'q, to'xtayman, vashi yo'q. Qo'ling, keyin ko'zingiz qaradi. Realni debmi? Ko'zingiz qilmay keyin. Suv bormi? Bor, xotiram. Tayyormisiz? Yo'q, kelak azob qildi. Lekin ko'rganlar bor buni. Ha, yeganmiz. Ovqatga qo'shiladi. Ovqatga qo'shiladi. Tako priprav. Ovqatga qo'shib yegansizda, quruq o'zini emas. Mayli. Quruq o'zini yeganmiz. Kanal uchun yo'qmiz, mayli. Bismillah rahmon rahim ketdi. Ketdi, Komol. Ketdi. Voy, yegim kelyapti, mana. Ketdi, Komol. Bitta tiqaz bo'ldi. Yutilmayapti bu. Suv olib kelin. Asad suv bering brat serozdan. Cho'tam nima bo'ldi? Azob azob. Vol. Yo'q. Og'zini bayoq qo'yib o'tdi lekin. Qalam pirriq edi prav. Bu be, bu afaf. Azad mana tezroq suv olib kelish kerak. Qo'la yubu. Mana nechun normal bo'lsa kerak. O'zi vobsha qato olib kelish kerak edi, qato ham bor edi. Voy. Voy turib qolar ekan bu. Bu ma'or narsa ekan. Shuna ovqat qo'shiladi. Bundan ko'p yo'lmayman, qap bo'lmayman. Mana tuzga bo'lsa tuzimdan ko'p yo'lmayman. Ya, yetadi shuni. Bitta narsa yetib ketdi. Hoz. Men bu yegandan keyin suchasu battar gazli bo'ldi de battar bo'ldi mana mashinaga quridi hozir achib turibdi de achib turibdi
Qat tu organizovat qilib berishadi bolalar. Shor narsa emas deb bu. Yo, bu shor. Prosta bu nonsizligi menga yoqmayapti, chunki nonsiz var nima deydim? Foydali. Yog'liroqda. Lekin mana shu o'rinlar mana. Tako, ani yeshadi-yu gratsiozni. Qaysi balg'ani bolasiz? Monta bolasiz ta ma'qul. Kunda mayda tuxum ko'p, yo'rash shu. Shunaqa narsa. Mayda qo'ysam eshitmayapti, mana. Yo, eshitdim balularni bolasini yuboraman. Mayda tuxumni ko'p yo'q. Men 2 tiyman ko'p yo'q, chunki qo'ymayapti, ana ko'taryapti. Qanaqa? Ne bo'lmaydi. Azaki. Nonsiz ketmaydi. Juda qizuvsiz, shirin narsani yeyishingiz bor. Shiringa o'xshamaydi, lekin protein. Ha, protein juda shirin bo'lmaydi, lekin. Shirinroq, lekin mana yeb ko'ringchi, qachon ko'p ketamiz ertaga. Yeyamsiz bunaqa narsa? Yo'q. Bu shirin emas, achchiq emas, sho'r emas bu. Betammi? Magazinchilar demaydi bizani olishdi. Ular bizga shirin deyishdi. Protein zot oxirgacha yeb qo'ying, baqir bo'lasiz. Zalga chiqmaysan bo'ldi. Bo'ladi hamcha? Yetadi, yetadi. Qanchi yana do'sti? Ikkinchi raundga tayyormisiz deb bo'ldin? Tayyormiz. Shirin narsa tushadigan bitta maqol. Ikkinchi raundga start. Дамы и господа, демей бізді де, іккінші раунд болы тайор мысылы? Дон-дон зики? Кесті. Дон-дон зики. Дон-дон зики. Азым бірінші тады, да? Welcome. Хар той біткен мәнесе. Атты дұры ешткен мізі бұ гаппа. Демәк, азымге... Сәрден яғаш ұлғы шығады. Ой, кейна бұл дейбі? Шорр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 r Komol Qahhorov bugun qiynalaman debdi. Komolga yestesini achchiq tushgan. Boshida qilaylik. Buning uchun ovoz yozasiz. Sabr, faqat siz YouTube'ingizda bolalar qiynaverasiz. Men o'ng'ir tegida bekitib, mana sizlar bir qiynaldingiz aniq. Lekin pulam yo'q. Yaxshi. Kesilar. Bolalar tayyormisizlar? Ha. Ketdi. Ohay! Voy. Sharan tanlasam. Men bu narsani yaxshi taniman, nima? Voy, men amalni deyapman. Xuddi shu narsani men yaqin reklamasini qildim. Xuddi shu narsani. Men mana uyimda bir paket yotibdi shundan. I ishonasizmi, ishtaha va bir ko'y yemoqchi bo'ldim. Bitta qoshiq yeganim yo'q edi shunda. Endi ishga majburman-da, to'g'rimi? 3-ta ko'tarasiz. 3-ta ko'tarib boydaki. Qancha? Sizlar boshlanglar, bolalar. Men boshlayman. Davay, Azim boshlaydi. Azim, nima bu Azim aka? Anaqa bu. Bu kimchini sizlar mana? Ha, sizlar emas. Sizlar kimchini suvi. Suvi. Sho'r suvi. Men bilaman-da. Tayyormisiz? Azim mamindan. Ketdi. Ketdi. Yaxshi. Qadim bo'ldi. Tami doğru suyunu içken hiçbir şey oldu. Azın başı probit diyor. Yine var mı? Başkası. O kızı oraya tezleştirip. Siz yiyin mi? Siz de karatmayın. O şu kuzum yaşardı. Kötü, come on. Düşün kanka, azın konuşur. Yo'q. Anchudan yaxshi. Voy. Hidiga otdimsiz, lekin bitta menga. Yo'q, otdik, otdim menga. Normal, burnimda ish o'riydi, voy. Men Davay, qo'yma. Suv ekanda ham. Istibsiz. Ey, suvut, suvut. Oyim ko'rib o'tdi, bir payt. Musiqa sek qo'mon, achchiq narsa yo'qmi deylar, yo'q. Ne? Assalomu alaykum. O'g'lingiz mana shu qiynamamiz mana. Mana qaraydi o'g'lingiz mana. Qo'ymadan beri ketib qolmay, qalay? Boy vidana matchi bu. Gapirib turing. Mujik mana mujik gapim bitta yeb ko'ringlar. Yana yemayman. Mana chuv yemayman. Azim, achuvga bo'lsangiz, hozir. Yo, yeb ko'rsam oxiritam keyin. Ha, 300 yeb oling. Suv tutdi hozir og'zimdan. Bitta yeyman, bola 3-chisini yomayman. Yana 3-chisini. Qo'rqqanni oyog'i sinsin. Qo'rqqanni aytaman, realni aytaman, mujik gapim aytaman. Ne nima? Data bo'lmaydi. Вообще отчих, вообще отчих, мана, вообще отчих. Случай.
Tillaganim ko'rinmayaptimi yo? Qizarganingiz ko'rinmayaptimi? Qizim boshi qizib, bitta ushlab bo'lay. Ne realni qizib tilaydi. Tibbiyot xodimlari hammasi shu yerdami? Yo, komon, bitta mayli siz uchun. Ketdi. Yo. Buni yeyishga chiqarishadi menda buni? Manimcha ham. Odamlar qanaqa qilmaydi? Achchi bo'lsa. Shu beringlar, iltimos. Bejara Komol rasa. Komol xafa bo'lmay. Komol, bu bizda emas, bu omadda bu hamma gap. Yeb ko'rasizmi azim bitta? Sochlarim terlab ketdi. Xullas o'rta olaman azim chiqam hozir yeb ko'radi. Bir qiziqdim-da, terlaganiga. Uni realni qizardi lekin. Yapon u bu karis ketaveradi bular. ASMR bilan ketadi bular. Yegandan bir 6-7 sekunddan keyin berar ekan-da bu. Lekin achchiq, to'g'ri. To'g'ri. Azmash kirpich deb bor, yuz bor bo'l. Kirpich o'zgarmaydi, emotsiya yo'q. 5-6 sekund o'tsa. Vaqt mana xolchib turibdi, tomog'imni. Voy. Ya, tomonlashtir ekan. Sudan ichkoramiz. Rolton. Rolton. Va azim bo'l to'xtanyapti. Yo'q, bo'l dashi yeman deyapti. Azim mashinasiga berib olaman. Bo'l, bo'l. Mashinada urib ketadi. Ko'rsatib davom etaveringlar. Demak, unaqa bo'ladigan bo'lsa, biz 3-chi raundda qovo tayyormisiz? Achiq. Quloq qolingiz. 3-chi raundga o'rtoqlar biz start beramiz. Ketdi. Dami gospodar, xullas bizda 3-chi raund. Ahvolni ko'rasizlar. Men Mametda mana bo'ladi-yu, tufi qolmadi-da, qurib ketdi. Ko'zda yosh, lab achiyotdi prem. Mana shuni nimadir ushayotgandi. Ilohim bu raundda sizga achchiq tushmasin. Achchiq mash, azimga tushsin. Azim mash qiynalsin, qolaman. Chunki ana litsi bor-a, mashinada. Tashlab bola tayyormisizlar? Ketdi. Don, don, ziki. Don. Don. Biz stik kelamiz. Zitti, siz stik. Voy. Assalomu alaykum. Maqsad juda mandan o'chdi. Dai, don, don, ziki. Nima yo'q. Kamol birinchi tanlaydi. Qani Kamol? Ketdi. Kamol so'ydiri. Sharran. Nice, nice, nice. Respect. Yes. Shu achchu bo'lgan. Tamini his qilsin. Bo'ldi achchuni bir. Shor. Shor. Kutdi xon bro. Azam, kim qiynalishini oladingiz? Ana, davay, ana. Men bolni ochib kelyapti. Balki shirin bo'lib qolar. Ishqalab, ishqalab oching. Davay aytib. Studio, qatlab studio. Guys, are you ready? Let's go. Let's go, my baby. Buni ko'zingiz ko'tarasiz, mashinani bosh ko'tarasiz. Shirin narsa to'ygani bo'lib ko'tardingiz, boshqacha kayim berar ekan. Seriozlar, boqmasiz. Mana mashina olinadi. Xullas, prosta men o'zim bularni bolalar olganman. Bu nonga ham to'la ichi qani bizda krupniyman. Chili, chili nonni ichi to'la chili. Eng qizig'i men achchig'i umuman yo'q odamman. Va hozir nima bo'lishini ko'rib olasiz. Hozir qiziqtiryapsiz. Men oxirida bolalar. Mana shu narsa sho'rmi? Bu shor. Ha, shor marmelad. Narvalni shor. Esidan tachaga chiqqanda ovlidim mashinada. Tishlarim qizillatib oldi. Men shor selamasa shoron ars top beraman. Shor bodring bor. Ha, yo, shor bodring qatdi. Salohkamda yeb o'tirgandi, yana qolmi? Olib kelinglar endi o'tgan safar. Azmoqki bizni boshlaveringlar, farqi yo'q bizga. Ha, sizlar men oxirida bo'ldi, chunki yoqim ishlaqa. Sizlarni qochirishni bilib turdim. Podpis keluvchi uchun imonsiz. Sizlarni podpis qilib qo'ydim. Marujdim cho'ktirlarmi? Cho'kdi. Ey, yaxshi kayfiyat. Cho'kdi bular. Lekin boya besh bormay edim, kitachi narsa olib keldim, shirin narsa bu yemayapti deb bir-biriga yoz. Oshqozonni tushunmayapti. Men zakus qo'yamapti oshqozonga bo'kadi. Cho'kchi mudo, chiroyli bo'lib turibdi lekin. Hazam. Xo'sh. Yaxshi. No. Yeganman. Mo'chalar. Azim bilan все понятно.
non so tiende chietta poi andiamo so. Su tayyorlab turinglar. Iltimos faqat chiqib mazam qo'shilganini bilamiz bundan keyin. Voy. Voy voy voy. Sabzor pishdim men. Voy. Nice baby. Kuydirish boshlab tensek. Suv bermanglar. Qiynasinlarsizlar. Ya ya, suv tayyorlab turinglar, hali. Ne bitta chiqishsa endi buni? Qay ketib chiqishlar, chunki sizlar ham chiqdinglar. Voy be. Mana sana hammasi bitta chiqishdimi masa gana? Sol bitdimi? Ana bra, ketdikmi ya? Azat suv olib. Su ber rani. Su ber rani otur. Abel var. Ne kadar ne yapayım? Ne kadar işte biraz ama ne? Şu ayıp da geldi. Damlar gaspada, xullas bizlar 3-chi raunddan tugadi. Kimga qanaqa bo'ldi o'zingizlar ko'rdinglar. Men esa og'zim haligacha yonyapti. Xullas, agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, abizatsiyada like bos, podpiska bosib qo'yinglar va bolalar ham Instagram profillariga va YouTube kanaliga albatta komolni podpiska tashab qo'yaverasizlar. Xullas, hammangizga kattakon rahmat. Keyingi sonlarimizda qaysi blogerlar bo'lishini abizatsiyada kommentariyada yozsanglar, keyingi soniga o'sha blogerlarni chaqiramiz. Rahmat!